Ana batıdaki mavzumuz kvadrat üçkağıdını çizgili köpaytuvçilarga ajratış. Ama bizge kvadrat üçkağıd berilgen bolsa, bunu kanday kılıp çizgili köpaytuvçilarga ajratamız. Dastlab bunun için biz quyidagicha yol tutuşumuz mümkün. Nolga tenglaymiz. Agar tenglamaning diskriminanti noldan katta bolsa, ma'lumki tenglama 2 x1 va x2 ildizlarga ega bo'ladi. Bu holda bu kvadrat kvadrat uchqa mana bu ifoda quyidagicha chizig'li ko'paytuvchilarga ajratiladi. A, bu yerda a x kvadrat o deb kelsin. X minus x1, x1 birinchi ildiz, x minus x2, x2 ikinci ildiz. Mana shu formula yordamida chizig'li ko'paytuvchilarga ajratiladi. Mana misol ko'ramiz. Birinchi misol. Demak, buni chizig'li ko'paytuvchilarga ajratish uchun dastlab uni mana bu tenglamani qaraymiz. Ayrim hollarda biz V teoremasidan ham foydalanishimiz mumkin. Masalan, mana bu tenglamani ildizlarini hozirgi topishimiz mumkin. Ular 2 va 3 ga teng. Chunki 2 qo'shib 3 5 ga teng. 2 ko'paytirib 3 6 ga teng. Shunday qilib, mana bu tenglamaning ildizlari 2 va 3 ga teng ekan. Bu holda yuqoridagi formulaga ko'ra bu kvadrat uchqa mana bunday ko'paytuvchilarga ajratiladi. 1 ko'paytirib a 1 ga teng. X minus x bir birinchi ildiz, x minus ikkinchi ildiz. 3. Biz mana birni koeffitsiyentni o'chirib qo'yamiz. Shunday qilib, kvadrat uchqa quyidagicha ko'paytuvchilarga ajratildi. İkinci misalımız, quyidagi kasrni qisqartiring. Buning uchun biz surat va makhrajlarini ko'paytuvchilarga ajratamiz. Agar suratni biz 0 ga tenglasak, bu holda bu kvadrat tenglamaning ildizlarini yana bu teoremasidan topishimiz mumkin. İkita sonni qo'shsak 4 ga teng, ko'paytirsak 3 ga teng. Bular 1 va 3 sonlari. Shu sababli kasrning suratini quyidagicha yozishimiz mumkin. X minus 1 x minus 3 x kvadrat oldi koeffitsiyent 1 ga teng, ya'ni bu yerga 1 ko'paytirib yozishimiz mumkin. Bo'ldi. Endi makhrajni ko'paytuvchilarga ajratamiz. Buning uchun mana bu kvadrat tenglamani qaraymiz. Tenglamani bitta ildizi sezib olishimiz mumkin. X barobar teng 8. Chunki 1 ni qo'yadigan bo'lsak 2 minus 5 plus 3 teng 0 ga teng bo'ladi. Demak, birinchi ildizi bitta ildizi 1 ga teng ekan. Bundan foydalanib biz ikkinchi ildizini topamiz. İkinci ildizi tenglamani 2 ga bo'lib yuborsak, hozir qoldi 2 qarsin 3 bo'ladi. Demak, x1 ko'paytirib x2 3 qarsin 2. 2 ga bo'lib yuborsak, bu yerda 3 qarsin 2 hosil bo'ladi. 3 qarsin 2. Bitta ildizi 1 ga teng. Birden ikinci yıldızını tapışımız mümkün. 3 taksın 2. Şu sebeple kasırın makracı kuyuda geçecek köpaytuvçilarga ajratiladi. 2 köpaytuvu x minus birinci yıldız bir getireyim. X minus ikinci yıldız 3 taksın 2. Hani endi biz kasırını kısaltıramız. 2 ni bu ifodaga ko'paytirib qo'ysak, natijada x minus 3 bo'lib 2 x minus 3 ifodani hosil qilamiz. Bu ifodani qisqartirish uchun, kasrni qisqartirish uchun biz uning surat va makhrajini chiziqli ko'paytuvchilarga ajratdik. Agar diskriminant 0 ga teng bo'lsa, agar diskriminant teng bo'lsa, bu holda ma'lumki, bu tenglama bitta ildizga ega bo'ladi. X1 x2 ga teng bo'ladi, bitta ildizga teng bo'ladi.
Yani x1 ten x2 bo'ladi. O halda mana bu ifoda quyidagi ko'rinishga keladi. X - x minus x1 ning kvadrati. Hamma misol ko'ramiz. Bu kvadrat uchadni chiziqli ko'paytiruvchilarga ajratish uchun dastlab uni 0 ga teng deymiz. Tenglamani ildizlari x1 teng minus b taqsim 2a formuladan foydalanamiz. Minus b minus 6 ga teng 2a 2 ko'paytiruv 9 teng minus minus ga minus plus bo'ladi. 1 taqsim 3. Demak, mana bu tenglamaning ildizi bitta ildizga ega 1 taqsim 3 ga teng. Tekshirib ko'rishimiz mumkin, bu yerda diskriminant 0 ga teng. Masalan, d teng b kvadrat minus 6 kvadrati 36 minus 4 9 1 36 0 ga teng. Diskriminant 0 ga teng bo'lgani sababli tenglama bitta ildizga ega bo'ladi. Va u quyidagi formula bilan topiladi. U holda yuqoridagi formulaga ko'ra, teng 9 ko'paytiruv x minus 1 taqsim 3 ning kvadrati. Bu kvadrat uchqat mana bunday ko'paytiruvchilarga ajratildi. Va bu yerda biz qisqa ko'paytirish formulasidan ham foydalanishimiz mumkin edi. Mana bunday qilib 9x kvadrat 3x ning kvadrati 2 ko'paytiruv 3x plus 1 teng 3x minus 1 ning kvadrati. Va nihoyat 3-chi hol. Diskriminant 0 dan kichik bo'lgan hol. Va bu holda kvadrat uchqat chiziqli ko'paytiruvchilarga ajratilmaydi. Har bir misol ko'rishimiz mumkin. X kvadrat minus x plus 7. Diskriminant minus 1 kvadrati 1 minus 4 ko'paytiruv 7 28 minus 27. Bundan kichik. Shu sababli bu kvadrat uchqat chiziqli ko'paytiruvchilarga ajratilmaydi.